Ustoz qalbga nur, ko'ngilga ishonch, hayotga yo'l ko'rsatuvchi mash'aldir. Yaxshi ustoz yaxshi shogird tarbiyalaydi. Ustoz otangdek ulug'. Ustozni ulug'lagan ilmni ulug'laydi. Ustozning bir og'iz gapi ming kitobga teng. Ustozsiz ilm yo'qdir xazina, ustozli ilm bebaho meros. Ustozning qadri ilmning qadri. Aytsang, mezon bilmas ustoz ta'rifi, sha'ni maqtovga topilmas kalom. Ustozlar quyoshi nur sochgan yurtda ulug' ustozlarga ulug' ehtirom. Aziz ustozlar, barchangizni bugungi qutlug' ayyomingiz bilan qutlaymiz.